Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, obunachilar va nihoyat biz ham Lesxozdagi dam olish zonasida oshxonalarni tugatdik. Mana e'tiborlar uchun havola qilyapmiz. Bu yerga mana 4 ta qozon tushdi. Bitta ko'za sho'rva qiladigan pechka qo'ydik. O'rniga рабочий stollari. Endi bugun tepa zonchilarini o'rnatib olsak, xudo xolasa bitadi oshxonamiz ham. Taylarini ham plitkalar qilib bitkizamiz xudo xolasa. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, ekranda nomerlarimiz bor. YouTube kanalimizga kirsanglar, nomerlar bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bo'pti, e'tiborlar uchun rahmat katta.